Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana bugun ishimizni yakunladik, xudo xohlasa. O'zlaringiz bir ko'rib baho berasizlar. Yo'qsa like bosib obuna bo'lishni unutmang. Hozir ichkarisini ham ko'rsataman. Bu ichkari tomon. Ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Qo'llab-quvvatlab turingizlar. Hammalaringizga rahmat. Qo'llab-quvvatlab turingizlar. Telefon nomerimiz 97lik 383 69 85, 91lik 965 69 85. Bemalol telefon qilib xizmatlar bo'lsa aytaveringizlar, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz, xudo xohlasa. Hammaga rahmat.